aka. Chichma, uka, jallo. Xotin, ertalab 7 da uyg'otib olmagin. Ertaga yakshanba, soat 10 gacha uxlayman. Sut, qatiq, qaymoq, tvorog keldi. Rangli gullar. 7 bo'lmasdan keladi. 7 bo'lmasdan. Yangi yilga qarsillama olmalar keldi. Ertalabda qarsillama olmaydi, kim yeydi? Холодильник, gaz plita, eski akkumulyatorlar olamiz. O'sha temir tersagi bilan kallasiga solaymikin hozir, ha? Salapan, temir tesak, bakalashka olamiz. O'sha bakalashkani hozir ketingga tiqaman, qarab turgin. O, o, uka, o, uka, to'xtagin. O aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Uka. So'msiz bakalashka bormi, aka? Bakalashka yo'q, uka, asab bor, uka, ertalabda. Ha, ertalabda uyqungizni buzdikmi? Uyquni buzib kelasanlar, uka, aqib yurasan, baqib yurasan, bitang malako, bitang qatiq. Endi tirikchilikda nima deysiz? Bakalashkada ham foyda bormi, uka, bakalashkada? Ha, topyapmiz, 400 ming, 500 ming, xudoga shukur, bo'lyapti. Gaz yo'q, uka, gaz. Gaz yo'lida ham topsa bo'lyapti shu. Benzinda ham qoplab turibdi, aka, yomon emas. Qancha topasan, uka, bir kunda? Qancha topasan? Aka, hamma pul salapan bilan ana shu bakalashkani orqasida bo'lib qoldi. 500 mingdan 700 minggacha topaman, aka. Chichma, uka, loppa ham. Yo'q, lopmas, aka, bor gap. Mayli. Bakalashka bo'lsa bering salapan bilan. Bakalashka yo'q, uka. Просто ertalab uyquni buzding-da, uka. A few moments later. Ulim, sen chap mahallaga borasan. Men mani mahallaga boraman. Mahalladoshlar, bakalashka salafan olamiz. Bakalashka salafan olamiz.